O'rtoqlar jamoasi yig'ilishar ekanda. Endi talashishar ekan, men mehmon qilaman, yo'q men mehmon qilaman. Mani manuncha qasrim bor, mani manuncha bog'im bor. Mani bog'imdan daryo o'tgan, manikidan ikkita daryo o'tgan, manikidan uchta, manikidan to'rtta. Men mehmon qilaman deb talashib turishsa, Alloh taolo aytar ekan, sizlar bir-birlaringni mehmon qilib bo'lgansizlar. Endi mehmon qilish mani navbatim. Sizlar uchun alohida jannatda bog' bino qilingan, o'rtasida nurdan bo'lgan dasturxon, alvon noz-ne'matlar borki, boshqa jannatda yo'q. O'sha joyga boringlar, mehmon bo'linglar. Sizlar uchun bugun borishib, mehmon bo'lishib, dardlashib, yig'lashib, endi qaytamiz deb tursa, Alloh aytarkan, nimaga shoshilyapsizlar? Ey Robbimiz, yedik, ichdik, o'ynadik, diydorlashdik, kuldik, yig'ladik. Endi qaytyapmiz, yo'q, yana va'dam, yana nima va'ding? Bizga yetadi, mana do'zaxdagilarni chiqardik, jannatlar bilan ko'rishdik, bizga yetadi, yo'q. Ha, nima va'ding? Jamolimni sizlarga qayta ko'rsataman derkan Alloh. Har juma Alloh jamolini ko'rsatsa, o'rtoqlarga alohida ko'rsatar ekan. Alloh aytar ekanki, har oyda shu kunisida shetga kelinglar, sizlar uchun muntazir mehmon bo'lib ketinglar. Mehmondorchilikning nihoyasida o'zimni jamolimni ko'rsataman.